Muxlislarla bilan jamoani tabriklayman g'alaba bilan. O'yin og'ir bo'ldi, baribir birinchi liga jamoasi bo'lsa ham oson, hech kim hozir zamon futbol YouTube bo'lmaydi. Sal harakat qilish kerak. Endi bolalarga rahmat aytdim. Imkon darajada eng muhimi nastroy. Birinchi liga deganda ham bariga ichkarligida qandaydir hayajonlar bo'ladi. Oson yutamiz deb doimiy aytaman shunga. Pro liga bo'ladimi, birinchi liga bo'ladimi, super liga bo'ladimi, motivatsiya bir xil bo'lishi kerak. Maydonga chiqqandan keyin faqat g'alabaga hissani qo'shish kerak o'shani. Vrodi bolalar sal o'sha psixologiya tomonda sal biz yig'ilishda aytdik, shu ustanovkadan shu aytdim, treningovkadan pastdan aytgan edim. Shu g'alaba bilan yakuniy natija bo'ldi. Endi hammaga rahmat, tabriklayman muxlislarni, yana klub rahbariyati. Oldingi o'yinlarda ko'proq 5 himoyachi 3 keyin 2 oldinga chiqqan himoyachi himoya qilgandingiz bu safar? To'g'ri, bu raqibga nisbatan da, chunki tur zashitning bilan biz agar o'tgan yilgi birinchi klub davrida, birinchi davrlarda buni o'ynamagandik. Unda ozroq gol ham qo'yardik, ozroq ko'p nima ham bo'lmadi. Keyin ikkinchi tarkib, ikkinchi davrada o'zi biz zashitning bilan bu yildan ham boshidan biz zashitning o'ynaganimizda sal nima degani, endi har bir bitta taktikada тоже uni o'zgartirish kerak. Doimiy deb o'ynab ana shunday. Buni ham sinab ko'rdik-da bu jamoa bilan, chunki bu raqobat baribir qiyin bo'lsa ham bir sinab ko'rdik-da o'shani qanday bu taktikani o'zi natija beradimi yo'qmi deb. Qiyin bo'ldi asosda o'shani har xil taktikada moslashtirishga harakat qilamanda o'shani jamoani. Faqat bitta taktikada emas, har xil taktikada o'ynashda harakat. Bugungi o'yinda ko'rdik, ko'proq yoshlarni, ko'p yoshlarni o'z sinovdan o'tkazdingiz. Yoshlar ko'rinishida ham o'ynamadi. O'zingiz bu haqda fikringiz yoshlar bilan o'ylab qolgan. Doimo kubok o'yinlarga da raqobat birinchiligi bo'lsa, ko'proq shu o'yinlarga inobatga olganda ko'proq yoshlarga shans berish kerak o'ynashga. Chunki o'zi pro liga har bir ligada o'yinda qiyin raqobat bo'ladi. Uni sinab ko'rishgan sal trenerga tushib mas'uliyat bor-da, ertaga chiqib misol uchun bir vaziyatlarda xato qilib qo'ysa, golga aylanib ketishi mumkin. Aytib shunga ko'proq biz kubok o'yinlarida kam o'ynagan bolalarga, yoshlarga e'tibor ko'proq, ularga praktika bo'lsin deb zaxiradan ko'proq shans beryapmiz. Yuqoridagi intervyudan berganlarini o'zi asli u hujumchi emas-ku. Mo'r degan ozroq qandaydir hozirgi endi hujum chizig'ida qo'yganimizda ozroq qandaydir tajriba yetmayapti-da, chunki moslashtirish kerak-da. Vaqt kerak-da, moslashib nima qilib. O'zi u pozitsiyasi o'zi krayni vinger o'zi. Или под нападающим ungana. Ularga ko'ngil so'rayapman. Ну, hozircha da, конечно, endi imkon darajada tenga baribir bizni jamoamizga ancha yordam beradigan o'yinchi hisoblanadi. O'shanga to'pni saqlanit qiladi, saqlaydi, o'sha atakani ko'proq e'tibor shunga ana ko'proq. Shuni atrofida o'yin moslashtirishga harakat qilyapmiz baribir. Hujum chizig'ida. Rahmat. Mayli.